Bu qo'chqormi sog'liqmi? Qo'chqor. Qo'chqor a? Ha. Mana Gap yo'q. qo'chqor. Ovqat davom etaveradi. Yana qaytarib aytaman. Biz pastiyani YouTube'da sotadiganlarga o'tkazardik. Endi o'zimiz boshladik endi. Xudo xolasa o'zingiz boshladingiz a Onlayn bularni? savdo bor. Bor onlayn savdo. Toshkentga. O jonivar mana. O'zi hammasi yelilab bo'pti bularni qarang. O'sha tug'ishga yaqin ekan o'sha. Mana. Jonivarlar qaranglar. Ichida buni qo'chqori ham bor shekilli-a. Mashina bir haftaning ichida tug'vorsa kerak. Ha, bunlari bir hafta ichida tug'adi. O'zi ko'rinib turibdi, ayani ko'tarmasangiz ham zo'r. Xudo xolasa lopillayapti degan jonivorlar. Qadrli obunachilar hamda YouTube kuzatuvchilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, kanalimizning ashaddiy obunachilari bugunga xudo xolasa qo'ylarda zo'rlardan kelgan ekan. Videoni o'sha oxirigacha ko'rasiz, pul yengillardan arzon narxda deyaptilar. Hormaysiz Ojon aka? Keling zapadjon. Simsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamay. Ha, rahmat. Olib kelib oldingizmi? Ayyomlar, ha, olib kelib harakatdamiz xalq uchun. Ha, bugun qanaqalardan chiqadi? Bugun bo'g'ozlardan chiqadi. Mana 2 dona egizak sog'lig'imiz bor. Zot qo'chqori bor, bo'g'ozlar bor yana. Bugunga tug'ishni boshladi mana. oldi tug'ishni boshlabdi o'zi. Ha, oldi tug'ishni boshladi. Xudo xolasa bugunga 3-4 martaga chiqar ekan a. Chiqadi xudo xolasa. Narxini yengroq qilib berasizmi? Yengil narx. Bugun bayram. Yengil, bugun bonuslar bilan bo'ladi. 2026-yil hop 20-mart. Haftaning juma ayyomi hammaga muborak bo'lsin. Biz manzilimiz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'sha arzonchilar qishlog'idamiz. Hop akalar, xudo xolasa bu qo'raga kelsalar ham nakasdan tashlab beriladi mana. O'zi yo'lda qirg'og'i hamma yo'q qo'ra bo'ldi. Pashti qo'ralashdi mana, hamma yo'q mana. Kelib, ko'rib, tanlab olaman desalar ham bo'laveradi. U qishloqda xolosa endi rivojlandi mana. Qo'ra ichiga o'tib ko'rsataman qo'ylardi mana. Ularni birma-bir ko'ring. Suyaklarni qarang. Zoyjon aka, bu yerda nechta soni hozir? Bu 12 bosh. 12 ta, 15 bosh ekan. 15 ta. 15 bosh. 15 tasi bir qo'rami? 15 tasi bir qo'ra. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Ha, chorvani ichidan ko'rib chiqqanman, qo'chqor videolari ham bor. Qo'chqor zo'r qo'chqor qo'shilgan. Xudo xolasa hammasi yaxshi, yeb ichishlari zo'r-a? Ko'ramiz videosini. Hammasi yeb ichishiga yo'tal taqobil javob bor, garantiya bor. Mana, qo'ylar Hammasi qarang. ishlari ham zo'r. Bu mashina bolasi shekilli, Ha, ana. mash tug'di kech. Qo'chqormi bu? Qo'chqor tug'ildi. Bu ona bola ketaveradimi yo? Mashina hammasini Bo'g'oz narxida ketaveradimi? Yo, bo'g'ozlarligisiga ketaveradi. Bo'g'oz narxida ketaveradi bu ham. Yengil narxda. Arzon narxda qilib beramiz. Qarang. 5 ta 6 ta olgan odamga ham buni qo'shib beraveramiz. Buni Xudo berdi bizga. Hech qanday tug'ildi jamoa. Gap yo'q, barakasini bersin. Obunachilar shoshilib ekrandan nomerlarga aloqa chiqarasizlar, qo'ylarni qaranglar. Xudo xolasa buni yoshlari ham ko'rsatamiz-a, buni yoshlarini ham. Zojan aka, Bemalol ko'rsatamiz. buni yoshlarini ham bitta-bitta ko'rsatib o'tkazib yuboring bularni. Shu yillar o'zi yoshida. Mana jonivorlar. Ko'pini o'z yerlari qo'zg'ab qo'ygan ekan mana, qarang. Jonivorlar mana. Mana. Jonivorlar. Hammasiniki o'zi qo'lini qo'zg'ab o'tdi bular. Xudo xolasa bo'g'oz deyaptilar. Qani yoshlarni ko'rsatingchi. Mana. Usha, juda to'st Ushlang. qisqam. Ushlab ko'rsatavering. Xullas. Voy jonivorlar. Hammasini tumshuq bo'yalmagan. U tumshuq bo'yalmagan ekan o'zi bu vaqtuvchik yuzakda ham bo'ladi mana. Xudo xolasa yoshlari Mana yaxshi ekan mana. Buni yoshini nechtaga beramiz Zoyt aka? 6 ta 8 taga beramiz. 6 ta guruchi yo'q. mana. Xudo xolasa ishlarni hammasi butun ekan, bo'ldi qo'yavering. Mana Jonivorlar qaranglar. Yegan so'lg'lar. Mana. Ishlar yaxshi ekan, bo'ldi. Hop, erinmaydi. 6 ta 8 taga beraverasiz bular tishlarini mana. Hammasi bo'yalmagan butun ekan, bo'ldi, yaxshi. Xudo xolasa tishlari yaxshi ekan, yoshlari mana. Bu oyog'ini ko'taring, oyog'ini. Mana. Jonivorlar o'zi. Yo, ana oldi tug'di kechqurun. Oldi o'sha tug'ilgani bor ekan. O'sha ancha yerini sopqabdi, qog'onlari ham xudo xolasa. Xolasa zo'r. Hammasi o'sha bo'ylari nechaga beramiz? Qanaqa Bo'yni buni? o'lchamaganman. Bo'yni o'lchab ko'rmagansiz-a? Ha, bilmayman bir. Nechiga beramiz Zoyt aka? Dangal gapiring bularni. Bo'ylarini endi men o'lchamaganman. Buni vahima qilish kerak yo'q.
Bir 80 plyusga olish olsun. 80 plus ketaveradi. Bo'ylari xudo xolasa yaxshi. Yo, o'zi bo'ylari xudo xolasa yaxshi, o'zi aytib turibdi. 90'lıklar ham bo'lishi mumkin. Men buni o'lchab ko'rmadim. To'g'ri. Mana Sonlardan bo'lish kerak ekan. Xudo xolasa bo'ylari yaxshi. 80 plusga olar ekansizlar obunachilar. Xudo xolasa undan past qo'y yo'q. Lekin 85-90 qo'ylar bor ekan. onlar polvon yine. Asetini ham eslab qo'ying. Bolani O'zingiz yo'sha polvon ekan qo'ylar. Haqiqatda zo'r. Buni Zoitxon aka buni maqtamaylik. Buni hamma ish narxini yengil qilib bersangiz, obunachilar telefon qilishadi-da. yengil beramiz. Narxni baland qo'ysangiz, hech kim telefon ham qilmaydi. Baland. Buni bozorga olib borib ham sotamiz-da, rasxod qilib, uydan sotamiz, buni yengil qilib. O'sha narxini yengil qilib bersangiz, obunachilar qiziqib olishadi buni. Yo'lida qilamiz nafti. Narxi necha puldan qilib berasiz buni? Dangal gapiringda uni oldi qochdi gap qilma, to'g'risi. Bilsa kanal shunaqa kanal. 500 ming. 5 million 500 mingdan. İçinde eşmesi yok. Hammasi yaxshi, zo'r. Yeb ichishlariga. To'rtta og'riq, bir bemaza qo'shib qo'yilgan emas. To'g'ri. Buni kelaman deysan, akasi ham tashlab berasiz. Tashlanaveradi, dastlabkasi ichida, xizmat. Dastlabkasi ichida, dastlabkasini o'ylashmasin. Ha, dastlab Toshkentgacha dastlabkasi bor. Dastlabkasi bor, xudo xolasa. Obunachilar shoshilib telefon qilaverasizlar. 5 million 500 mingdan. Zoitxon aka buni aytilgan narx bo'lmaydi, berasiz. 6dan sotiladigan qo'yda. To'g'ri. Hab aytilgan narx hech kim bo'lmaydi-da, Zoitxon aka. Bu sunnatiga o'tib beramiz. Qayerga o'tib berasiz axir? Yengil o'tib beramiz. Gap yo'q, barakasini bersin. Yo, xudo xolasa buni qo'ylarni qaranglar, xudo xolasa kelgan katta qo'ylar ekan. O'sha bolasini olib buni yemlasalaring ham bo'laveradigan ekan mana. Obunachilar, oling, xudo xolasa turgan puldan foyda yo'q. Mana bularni tashlab qo'ying, xudo xolasa hadimi 30 ta qo'yib qoladi. Bunun ichida bo'g'ozlari bor ekan. Bittadan, ikkitadan, uchtadan bolasini olasiz, qolganiga yemlab sotsangiz bo'laveradi. Buni qo'ylarni qaranglar, jonivor. İçidan bitta ikkita tanlab olaman deysiz-chi? Kelishiladi. Kelishilgan holda, ha? Kelishilgan holda. Hamma narsani kelishadi. Gap yo'q, barakasini bersin. Obunachilar ekrandan numaraga telefon qilib, bemalol savdolashib olaverasizlar. Qaysi biri yo'qsa, kelaman desalaring, xudo xolasa shu bitta bu yerda emas, qo'y sirob mana shu ko'chada sirob, to'g'risi. Nechta kelamiz, qo'chqor olasizlarmi, sovliq olasizlarmi? Mana qo'yxonalarni qaranglar. Ko'chalarda qo'yxona sirob yerlarda. Ish bitadi. Yo'lda bo'yida. Mana bular qaranglar, jonivorlar. Yatarjan bular bir jup Hozir. egizak qo'zlarimiz. Bular ekazakmi? Bir jup. Biz bundaqa qo'zi bilan Qo'y jonivorlar mana. Egiz so'raganmidingiz obunachilar, mana haqiqiy zo'ridan, kashtan variantidan, hisorisidan. Yoshlari necha oylik Zoitxon aka buni? 6 oylik borsa, 6 oylik bor, ha? 5-6 oylik. Haqiqat zo'r. Egiz so'raganlarga mana bir jup egizidan ketdi. Xudo xolasa yaxshi varianti. Telefon qilib olaverasizlar, bemalol. Xudo xolasa. egiz variantlar. Hop. Zoitxon aka buni ekalasini necha pulga berasiz bu ekizangizni? Bu ikkalasi 7,5 ga ketadi. 7,5 million so'mga. Dollarga chiqmaydi. Yo'q, kami yo'q buni. Bo'ladiganimi? 7,5 million so'mga bir jup ekazak, ha? Ha. Gap yo'q. Bir ishonchli, yo'tal qaqali yo'q. Garantiyasini. Xudo xolasa yaxshi narsaga mana egiz deyaptilar. Telefon qilib savdolashib, bemalol bularni ham olaverasizlar. Mana jonivorlar. Bu mana 3-partiyaga bu jonivorlarni qaranglar. Yurgan pastga ham. Xudo xolasa hammasi zo'r ekan. Bo'g'oz variantidan so'raganlarga obunachilar telefon qilib olaverasizlar. Zoitxon aka bu yerda nechta soni? Sonini ayting-da buni. 13 bosh bu yerda. Qo'chqordan tashqari. Bunisi ham naq lapillatdi, lapillar. Jonivorlar. Ha, zinilab qolibdi ko'pi. Bularni ham pishirib ko'rsatib beramiz, ha? Buni ham pishirib ko'rsatavering. Keling. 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 Bir boshdan ko'rsatamiz. Kelib, savdolasha olaman desa, Kelib ko'rib bemalol bor. savdo qilaman desalaring, mana bu yerda shu ko'chani qirg'og'ida bu yo'lda bo'yida. Fashti magazinga o'xshab qoldi bu yerda ham hozir. Mana, keling. Bir boshdan ko'rsataylik. Bunisi yoshlarga ko'rsatmayman. Boshlari tumshuq bo'yalmagan mana. Shu mana yoshlarni qarang, jonivorlar. Ikki kishi ham bor ekan, 4 kishi. Hozir. Mana.
Xudo xolasa hammasi yaxshi ekan. Ushlama oladi. Qo'shqandan. Mana bir boshda. Mana Yaxshi, o'z tishlar yaxshi ekan, zaten bo'ldi. mana shu yerda buni hamma hanigisi. Mana To'g'ri, ha. Xudo xolasa yaxshi variantidan so'raganlarga bu sariqni baqa olingchi. bu qo'chqor bu. Qo'chqormi bu Bu jonivor? qo'chqor. Xudo xolasa bolaga olamiz. Yaxshi niyatda degan. Zot ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Mana. Buni nimalarni qarang. Dumba razrezli. Tenglilarni qarang jonivorda. Haqiqiy zo'r ekan mana. Hamma yo'q joyi. Ishqibozlarga. Jonivor. Quloqlari ham xohlasa yaxshi-ya, garbonozlarni qarang. Yoshi-chi yoshi? 10 oylik. 10 oylik. Ammo bemalol sovurib. Hali qo'zimi bu jonivor? Ha, qo'zi mana. Hali ishyorman ekan. Bo'ldi. Irg'iydi. 12 oyda Xohlasa yoradi, xudo xolasa. uzunligi ham zo'r ekan jonivorni. Mashalloh. Obunachilar, bittadan like bosib qo'ying mana shu qo'ylarga. Qo'chqorga qarang. Like bosib obuna bo'lib tursanlar, xudo xolasa zo'rlardan sizlarga chiqarib berishga harakat qilamiz. Qo'ylar arziydi, xudo xolasa. Puli ham, o'zi ham olgan odamga baraka qiladi. Xudo xolasa baraka topadigan narsa. Barakali narsa tez ko'payadi bu jonivorlar. Yo'q qarang. Yopqilyapti jonivorni, yilinni. O'zi past tug'ishga kelibdi buni qarang. Unisini qarang. Xudo xolasa bularning hammasi o'sha naqd bo'g'oz deyaptilar. Ichida qo'chqor, sariq qo'chqor qo'shib qo'ygan ekanlar. Hammasi qo'shqa yaqinlagan jonivorlar qarang. Zotin ekan buni maqtamaylik. Narxini dangal gapiring Zotxonaga buni. Voy, buni like bosib, qo'llab-quvvatlab, xudo xolasa. Buni o'ta narxi bizda yengil qo'ydi. Narxini arzon qilib berasizmi bularga ham? Biz arzonchi, xudo xolasa. Nima yo'lida qilib beramiz? Bularni ham yo bo'g'ozni, bularni ham balandlikdan bo'lsangiz, buni chiqarib beraylik, to'g'risi. Siz ortagan ekan. Baland bo'lganda bu sizga ovora qilmasizlar uka. Bularni nech puldan qilib berasiz? Hammasi bir joyga ketaveradi. Qo'chqor ham yo qo'chqor alohida ketadi. Qo'chqor alohida. Qo'chqor alohida buni o'pdim olgan odamga 13 bosh sovliq. 13 bosh so'mli. Hammasi yosh, bir dona qarisi yo'q. Hop. 5 million 300 ming so'mdan dastavkasi ichida. Toshkentgacha. 5 million 300 ming so'mdan. Toshkentgacha dastavkasi ichida. Bu narx bugun ayyomga bonus, xudo xolasa, olgan odam baraka topadi. Tushib berasizmi yo bo'lishimi? O'pdim olgan odamga hech hayrisini qilib beramiz. Danga realni aytib ketavering, mashina. Bizda realni o'zi bu qo'yilgan narx yengil. Ining obunachilar e'tibor beringlar, buni ichiga eshma qilinmagan. To'rtta qarisini qo'shib qo'yib, yo bir orig'ini qo'shib qo'yib, hammasini bolani evlab oladigan. Xohlasa yaxshilar ekan. Bo'pti, danga realni bo'lsa, mana shu oxir partiyadan dangal gapirib o'tib ketdim Zotxonaga. O'zi telefon qilsa, sunnatini o'tib beramiz. Buni haligi Mana shunday aytib o'tib keting bo'lmasam. Oma. Bir 5 ta 4 ta tanlaymiz desa, narx o'zgaradi. Bu narx bo'lmaydi. Ha, bitta olishganga Optim olganga 100 ming so'mdan o'tib beraveramiz. Haligisi yo'q. 5 million 200 ming so'mdan ketaveradi. Mana. Barakasini bersin obunachilar mana. Bemalol telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Xudo xolasa 5 million 200 ming so'mdan naqd bo'g'oz qo'ylar mana. Hammasi tishi zo'r. Tishi yaxshi ekan, xudo xolasa, tishlari zo'r. Yoshi prosta tumshug'i oqargan ekan. 4 ta 6 ta bu Bo'lmasa o'sha narigi partiyani olib chiqamiz Zotxonaga. Yana bormi tashqari? Bor. Qo'y serob bizda xudo xolasa. Xudo xolasa serobmi? Serob. Tagi serob deyaptilar obunachilar. Kuzatib turasizlar videoni oxirigacha. Bugun sotamiz biz buni yengil tagi serob. Niyat qilamiz. Xudo xolasa e'tibor berishsa bo'ldi. 4,5 dan ham qo'yyapti, 47 dan ham qo'yyapti. Endi buni biz 5 million 200 ming, 5 million 500 ming qo'yyapmiz, eshmasi yo'q. Xudo xolasa hammasi ichi yaxshi, zo'r ha. E'tibor bilan ko'rishsa, xudo xolasa qo'ylar zo'r. Asosiysi tishida. Yoshida. Qarasa arzon bo'ladi buni. To'g'ri. Yoshi yaxshi. Obunachilar, keyingi partiyani qarang. Haqiqiy zo'rlardan bo'ladigan narxi yungilari ham yo'q ekan, buni qarang jonivorlar. Dumbilarni. Hozirgi sezonga moslab olib qo'yganmiz. Hozirgi sezonga moslangan ha bular ha. Xudo xolasa yaxshi. Hozirgi havoga, ekologiyaga moslab olib qo'yganmiz. Zotxonaga bularda 7sidan muammosi yo'qmi? Bundaqa narsasiga bir haftaga javob bor. Bir hafta yemasa, ichmasa sinovi bor ha? Bizda bizni bo'ynimiz. Jonidan boshqa joyiga bir hafta hijolat sinovi bor. Yeb ishlari xudo xolasa hammasi muammosi yo'q. Muammo yo'q, xudo xolasa. Xudo xolasa tishi yaxshi endi. Yoshi ham zo'r deyaptilar buni qo'ylar. Yoshlarni ham bularni bittaktani ko'rsatib qo'yaylik endi. Hammasini ham ko'rsataveramiz. Umuman yoshlarga olmayman. Eng kerakli joyi yosh bo'lib qoldi hozir. Jonivorlar qaranglar.
qani. Xudo xolasa hali yosh ekan bular ham. Ko'rsating jastisini qani. Qo'zi ekan. Bu qo'zi ekan. Ichida buni qo'zi ham bor, ikki kishi ham bor, 4 kishi ham bor. Ba'zi birlar 8 ta ham bor-a? Bor. Endi realni bo'lish kerak, aytib o'tib Endi kerak mana. 4 kishi ekan bunisi. Endi chiqibdi 4 kishiga. Hop, buni Mana. Janovar. 6 kishi. Qo'ylarda bir e'tibor bilan ko'ringlar. Hammasi o'sha zo'r ekan jonivorlar. Stoykalarni qarang. Buni tug'oy deb turgani ham bor. Tug'oy deb turgan bo'g'ozi ham bormi ichida? Ularni ehsonchiga beryapmiz so'ygani. Ko'pchilik pretenziya qildi. Ichidan bola chiqdi deb. Mana. Men tug'oy deb turibman. O'zinglar loplagani ham bor ekan. Zotxon aka bularni qani yoshni ko'rsatingchi mana. Bularni qanaqaga beramiz? Bo'g'ozga beramizmi, qisirga beramizmi? Dangal gapiring bularni. Qisirni puliga bo'g'ozda beramiz. Qisirni puliga bo'g'oz deb beramiz bularni. Mana shu narsa Qo'chqorda yurgan. Mana shu narsa. Hammasi tuyoqlarni ham ko'rsatdim. Birata qo'rani qo'ydi, hammasi dalan. Zotxon aka buni ham tug'oy deb shekilli. Yo'q, unisi boladan ajragan. Ha, boladan ajragani ham bor. Bitta boladan ajragani bor. Bir dona. Buni hammasini olganga bo'g'oz deb sotaylikmi, qisir deb sotaylikmi? Buni mana shu narsaga sotamiz. Mana shu narsa. Ichidagi padarka. Ha, ichidagi padarka. Bo'g'ozi ham bor, qisiri ham bor. Mana shu narsa. Soyadagi mana shu qo'yda ehsonchiga sotsa bo'laveradi degan semiz. Yo'da xolasa o'zi badani semiz aytib turibdi. Sotdik bitta ikkita hayitga, mana yangi hayitga so'raganlarga. Ichidan bola chiqdi deb pretenziya qilishdi. O'shanga xudo xolasa qo'ylar Qo'chqorda yurgan, qisirni puliga beramiz. Mana shu narsa ekan. Ha, yo'q, lekin 70-80% tug'adi. 70-80% tug'adi deyaptilar. Qo'ylar qarang, xudo xolasa suyaklari ham. Yana bir narsani aytib qo'yay. Zaparjon. Hop, 2025-26 yilda Qo'chqorsiz sog'liq batilgan yo'q. Hozir bitta kichkina qo'zicha 3,5 million. to'g'ri. Ilgarigidaqa go'shtga boqadigan odam kamayib ketdi. Hamma Qo'chqor bilan boqadi. Hamma Qo'chqor bilan. YouTube bor. Xudo xolasa olaverasizlar, buni olib tashlab qo'ying, xudo xolasa maza qilib baraka topasiz. Baraka topadigan narsa jonivorlarni qaranglar. Hammasini ham dumbalari chiroyli, yemlaysizmi nima qilsangiz ham aziz. Jonivorlarni qaranglar. Soni nechta zotidan bayda? 16 bosh. Soni 16 da ya buni? 16 boshdan. 16 ta soni. Kimga kira bo'lsa o'sha ekrandan nomerga chiqib, bemalol chiqaverasizlar. Bo'yini qarang, bo'yini. Bo'ylari bo'yi yaxshi, xudo xolasa. Yelkalari ham zo'r. Buni zotidan buni maqtanmaylik bu qo'ylarni, to'g'risida. Buni ko'p odam narxiga qiziqadi bularni. Asosiysi Narxini arzon bersangiz, arzonchi nom olasiz. Optimchi. O'zi optim olib kelib, optim sotadigan bular. Dangal. Biz o'zi mana shunaqada sotadiganlarga o'tkazardik. Hop. Endi o'zimiz boshlayapmiz, xudo xolasa. Xudo xolasa birinchi obunachi. Birinchi obunachi bo'ladi. Telefon qilgan odam birinchi obunachi bo'ladi. Like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, yengil-yengilcha. Xudo xolasa obunachilar bu narxini dangal zotiga gapiring bularni. Hammasini bir joyga olishganga gapiring. Hammasini bir joyga olish. Bir joyga olish. 700 mingdan. 4 million 700 mingdan? Ha. Suyuq 4 million. Endi zotiga to'g'risi men mashina chidiraman 4 million, buni 5 million desangiz ham siz haqsiz. Dangalda. 5,5 million qo'yib seroq buni ichida. Endi obunachilar bir maza qilsin, bugun o'zi bayram hayit zotiga 4,5 milliondan berishadi. Yo'q, unda qoplamay qoladi. Dangal u siz birinchi obunachisiz-da. Shunaqa. Narxini yo'lida qilib bering, telefon qilishadi. Bo'ldi, 4 million 600 ming so'm. Yo, men sizga aytyapman. Undan ham past. 4 million 500 ming. Dangal 4,5 dan. Undan pastlatib Yo, endi men sizga maydonga chiqib so'ramadim. 4,5 milliondan optim bir joyga olishadi. Ketdi, baraka. Baraka. Xudo xolasa like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab, kimga qiziq bo'lsa obuna telefon qilinglar, yetkazib beramiz. Qo'ylar arziydi. Dastlabkasi mutlaqo bepul. Mutlaqo o'zimizda seroq. Dastlab texnika. Gap yo'q, mana 4,5 million so'mdan obunachilar bir joyga olaverasizlar. Haqiqiy zo'r. Maza qilib boqasiz buni. Olib tashlang mashinalarni. Obunachilar tavsiya qilaman 4,5 million so'mdan to'g'risi barra qo'zidan olishyapti. O'rinlarni olib tashlab qo'ying. Turgan puldan foyda yo'q. Xudo xolasa barakali narsa. Sonra ichida bitta ikkita bo'g'ozi tug'ib bersa yana ko'payadi, xudo xolasa. Obunachilar shoshilib bemalol chiqaverasizlar. Ataga mana oxirgi partiya bo'ldi, qolmadi. Bayramga 2 dona sovg'amiz bor. Bayramga 2 dona sovg'alaring ham bor yana. Olib kel bolam.
Bu qaranglar turishlarni, yuzlarini qarang, haqiqiy chiroyli oq yuzdan ekan. Bu 2 dona ekan, zotidan ekan bu. Alohida. Ot jonivor qo'rqoqlik. Juda hurkay ekan bu. Jonivorlar turgisi ham kelmayapti. Ana endi oling. Mana jonivorlar. Bu qarang. Mana Bular ham bo'g'ozmi qismi zotiga bular? Monosi tug'oy deb turibdi. Xudo Ha, buni ustiga deb o'z qorinlari ham o'zi aytib turibdi. Monosi guma. Yoshini ko'rsatib qo'ying mashlarni. Ke. Yoshi jiyan to'sish bor. Yoshini ko'rsatingchi buni yoshini. Buni yoshi 8 dona mana. Mana. Yosh 8 ta buni. Bo'g'oz ham yelini ko'rsatingchi yelini. Mana. Jonivar. Bunisi xudo xolasa. Mana. Buniki ham xudo xolasa yaxshi ekan. Mana. Buniki ham 8 dona. Men 8-siga chiqazyapman uni. Chiqaradi. Buniki mana shu narsaga beramiz, to'g'ri gapirib. Mana shu narsaga beriladi. Hozir yelim bermagan, ammo qo'chqorda yurgan, pastga. Qo'chqorda yurgan, ha, xudo xolasa. Biz ona yosh bolalarga o'sha pa qilib hali qilmaymiz, bor gapni gapiramiz. Buni qora qo'ydan narxiga beramiz. Nech pulga beradi? Dangil gapiring. Bo'ladigan narx ayting. 5,5 dan beramiz. 5,5 dan? Hayitga sovg'a, xudo xolasa. Xayri bormi? Yo'q, xayri buniki yo'q. Bo'ladiganimi 5,5 so'mdan? Bu o'zi u 6 milliondan ham topib bo'lmaydimi? Bozor ham bemalol olaveradi 6 million. Ya xudo xolasa yaxshi. Buni to'g'risi Zohidxon aka bo'ladigan deyapsiz. Bunga baribir bo'ladigan narx bo'lmaydi. Hech kimda aytgani bo'lmaydi. Dangil. Telefon qilsin bo'pti, yengil hayrini qilib beramiz. Xayrini qilib berasizmi? Beramiz, bo'pti. Obunachilar telefon qilib bemalol savdolashib olaverasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa, qaysi partiyadagi yaxshilab xudo xolasa videoni xato kamchilari bo'lsa, oldindan uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Obunachilar